Bugun JAC avtomobiliga ideal holatda metan yig'ib berdik. Qanday komplektlar yig'ilgan va nimalarga metan yiqqanda ahamiyat berish kerak va qanaqa komplekt bu avtomobilni zo'r qilib yurg'izib beradi. Shu haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Ungacha bitta obuna bo'lib qo'ying, biz boshladik unda. Bu avtomobilimizda akkumulyatorni пердирка qilib, аккуратный holatda bu tomonga o'tkazdik va 3 talik lenta qilib, 100 talik uzun ballonlarni kafolati bilan ideal qilib qo'ydik. Nari tomoniga esa 80 talik ideal qilib, buni ham 3 talik lenta qilib, заводской qilib установка qildik. Hech qanaqa ortiqcha bu yoqqa chiqib qolmaydi va baquvvat lentalar bilan qo'yganmiz. Ahamiyat berib qo'ysizlar, juda ham sifatli qilib. Oldi запчасть lari esa avtomobilimiz MP motor bilan jihozlangan. Shuning uchun X original reduktor, форсунка lar Real va Yevropa gaz bilan идеальный Polsha meylar bilan чётко qilib yurg'izdik. Kimgadir propan yoki metan narx-navosi qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Bu videoni mana shunga o'xshash gigant avtomobil borlarga yuborib qo'ying, obuna bo'lishni ham unutmang.